Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan Texnika bozorim kanalida ko'rishib turgandan juda ham baxtiyorman. Qadri baland qadrdonlarim, texnika ishqibozlari, bugun e'tiboringizga ajoyib sara texnikalarni ko'rsaman. Iltimos qilamiz, videomiz boshidan bir donagina o'z laykingizni bosib, kanalimizga o'z hissangizni qo'shib qo'ying. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'ying. Kelgusida albatta sara texnikalarni ko'rish uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Aziz qadri baland muxlislarim, aziz qadri baland qadrdonlarim, sizlar uchun men Telegram kanal ochib qo'yibman. Telegram kanaliga ham obuna bo'lib, sara texnikalarni kuzatib borishni albatta unutmang. Qadrdonlarim, e'tiboringizda Hito 454 sotiladi, komplekt sotiladi. Videoni boshidan ko'rib kelyapsiz. Komplektida nimalar borligini 2024-yilda ishlab chiqarilganligiga qaramasdan akamiz narxini $13.500 deb baholadilar. Qadri baland qadrdonlarim, albatta buni telefon raqamini men Telegram kanalimga chiqazib qo'ydim. Albatta Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Va qadrdonlar, e'tiboringizda mana bu texnika haqida bir kun avvalgi videoda albatta ma'lumot bergandim. Birozgina xatolik bo'libdi. Akamiz o'zida ma'lumotni diqqat bilan eshitib olamiz. Yili 1988-yil. Rusini Avia, Gurusa podъемница yuk ko'tarish qobiliyati 8-10 tonnaga oladi. Orqa qo'sh balon, kabina radnoy kraska, orqasi bo'lgan kuzov kraska. Motor korobka hadoyda rasxod yo'q, chiqimda sarf yo'q. Mashina minishga shay holatda. O'zimning nomimda Genam Trasoyan Davinasdan beramiz, o'tkazib ham xohlashi. Xohlagan dokument bo'laveradi hujjat tomondan. Hozir men tashigaringizni qo'ysam, yana bitta ma'lumot eslamasiz qolibdi. Korobkasi 5 talik ko'rish. 5 ko'rish korobka. Most ovozi yo'q, qisqasi mashinadan sarfi yo'q, chiqimi yo'q. Motorda ham, hadoyda ham most korobka ham yaxshi. Xullas qadrdonlar, ma'lumotni eshitdingiz, hujjatlari keng bo'laveradi. Telefon raqam 50 070 47 16 qisqa telefon raqamlariga telefon qilib bemalol qolgan ma'lumotlarni olib texnikani olishingiz mumkin. Savdoga baraka tilaymiz, biz davom etamiz. Xullas qadrdonlar, yuqoridagi texnikani ko'rdingiz, albatta keng bo'ladi. Aloqaga chiqishinglarni tavsiya qilaman. Korotchi, yaxshi texnika. Qadrdonlarim, ko'pchilik izohlarda qoldirgan, Belarus 82 dan o'ka ko'p chiqarmayapsan, mayli narxi qimmat bo'lsa ham yaxshirog'idan, sifatlilardan chiqarib turgin deganiga e'tiboringizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan, hali uncha-muncha yurmagan Belarus 82 ni ko'rsataman. Motorlariga vafshim gap yo'q, yaxshi holatda turibdi, yurib turgan texnika. Bittada zavat bo'ladi, balonlari deyarli 99% yangi holatda. Korobkalariga umuman gap yo'q, tig' tegmagan holatda turibdi. 2021-yilda ishlab chiqarilgan, narxi 210 million so'm. Qiziqqanlarga xullas telefon raqam qoldirib ketamiz. 97 481 99 88 qisqa telefon raqamlariga realniy oluvchilar bekorga bezovta qilmagan holda telefon qilsanglar, chiroyli narxlarda qiviradi akamiz. Albatta savdoga baraka tilagan holda biz davom etamiz. Shu yerda izohlarda qoldirib keting, qanaqa texnikalar kelgusida chiqaraylik. Albatta qadrdonlarim, iltimos qilamiz, bitta pauza qilib, bir donaga like bosib qo'ying va albatta bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qadrdonlarim, traktori arzonlaridan ham qiziqib, kuzatib, kutib yurganlar bo'lsa, mana qadrdonlarim, ajoyib texnikalardan ko'rsatamiz. Traktor sotiladi, holati a'lo darajada turibdi, dokumentlari joyida, umuman kamchilik yo'q. Minishga tayyor holatda kalatga yuradi, motorlariga tig' tegmagan, noldan taxlangan, noldan qilingan, soqqani soqqaga bosadigan texnika. Korobkalari vafshim zo'r holatda turibdi. Rangi e'tiboringizda shu ko'rinib turgan holatda mana shu ekran yuzidagi. Xullas o'zlar balonlari 60-70% yaxshi holatda turibdi. Akamiz narxini mana buncha so'mma deb aytmadilar, lekin narx anchagina arzon. Agarda siz telefon qilib 94 koddan 502 0026 raqamiga Texnika bozorim kanalida shu traktorni ko'rdim, qancha qiberasiz desanglar, albatta kelishtirib beradi. Qadrdonlarim, kimdir qiziqishi mumkin buni narxiga, ma'lumotlariga, albatta Telegram kanalimga chiqazib qo'yaman qiziqqanlar uchun. Va kimdir so'rashi mumkin, Telegram kanal manzili qayerda, Telegramga qanday ulansak bo'ladi deb. Qadrdonlarim, Telegram kanal manzili YouTube kanal biozida turibdi. Bemalol o'tib olib ulanib olishinglar mumkin. Agarda Telegram kanalimizni topa olmayotgan bo'lsangiz, men o'zim lichkamga yozsangiz ham albatta topib beraman. Qadrdonlarim, e'tiboringizda MTZ 422 ga 1 narxi 300 million so'm, albatta kelishtirib beramiz. Holati o'ta a'lo darajada turibdi. A'lo bog' qator orasiga zahar sepish kabinasi bor, apparati jatka, chizil. Xullas qadrdonlarim, bu texnikamiz MTZ 422 ga 1 ekan, vafshim zo'r holatda turibdi. Mana bu bog'roqlar orasiga hasharotlarga qarshi bu dorilar sepadigan akalarimiz bog'lari, katta bog'lari yoki mana bu nima deydi, paxta, g'alla shunaqa narsalarga ham bo'ladigan texnika bo'lsa kerak. Albatta buni fermer akalarimiz anchagina tushunadi. Xullas akalar, buning narxi 300 million so'm, manzil Andijon viloyati Jalaquduq tumanida ekan. Telefon raqam 88 904 82 82. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bekorga bezovta qilmagan holda narxi kelishtirib beriladi albatta sizlar uchun.
Magnum KS5250 sotiladi. 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Holati yurib kelib to'xtab qolgan texnika, haydalmagan. 3 yildan buyon texot qilib 3 yildan buyon haydalmagan ekan. Xullas akalar, bu texnikamiz KS5250 texot qilib chiqish kerak. Hujjati srazi оформить bo'ladi. Prosto olib soqqani soqqaga bosib xarajatini qilib yuradigan akalar kerak deb xarajatini qilib yuradigan emas. Prosto ozroqgina xarajat bor. Qilasiz, maza qilmaydigan texnika KS5250. Xullas qadrdonlar, narxini akamiz $4400 qilib beraman. Olib borib maza qilmaysiz deb qoldiribdi. Balonlari yaxshi holatda turgan ekan. 50% yaxshi holatda turibdi. Akalar, manzil Xorazmda. Bunga qiziqqanlarga telefon raqam 94 373 1410. Birozgina adashmovchilik bo'ldi. Uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan nazar texnikalar hali oldinda. Ko'ramiz. Qadrdonlarim, bugun e'tiboringizga faqat sara traktorlar, sara texnikalarni ko'rsatishga qaror qildik. Sababi qadrdonlar, mana bunaqa T40 saralardan kelsa, albatta texnika bozorimiz ishqibozlarga ko'rsatmasdan nima ham qilamiz. Qadrdonlarim, izohlarda ko'pchilik yozgan talab va istaklariga binoan T40 sotiladi. Narxini boshida aytib o'taman. Qiziqqanlar uchun 45 million so'm kelishamiz albatta. Holati yaxshi. Mana bu 3 korpusli pluglar bilan qo'shib beriladi. Motorlari yaxshi holatda, ishga tayyor. Oldi vidushi yangicha vipuska qilingan. Manzil Andijon viloyatida ekan. Ko'pchilik akalarimiz Andijondan ham sara texnikalardan so'raydi. Akalar, mana Andijondan texnikamizdan, texnikani dodasi. Qiziqqanlarga telefon raqam 95 874 34 24 qisqa telefon raqamlariga chiqib batafsil ma'lumotlarni olib, narxi bilan kelishib olsanglar bo'ladi. Narxi va qolgan ma'lumotlarni men Telegram kanalimga chiqazib qo'yaman. Albatta Telegram kanalimizning oxirgi postlariga albatta obunachilarimiz uchun. Qiziqqanlar uchun Telegram kanalimiz bemalol 24 ta ishlab turibdi. Jaguar 840 sotiladi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada bo'lgan, ishga tayyor holatdagi Jaguar sotiladi. Buxorolik akalarimiz bo'lsa oramizda. Shundoqqina izohlarga omad ukam kelgusi videoda mana bu texnikalardan chiqadi yozib ketinglar. Albatta aynan siz qidirayotgan texnikani men kelgusi videoda video boshidan ko'rsatib o'tib ketaman. Andijon buxorolik akalar, hurmatlasizlar. Buxorodan Jaguar 840 sotiladi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada, ishga tayyor holatda turibdi. Hech qanaqa xarajati yo'q. Dokumentlari joyida, hammasi bo'ladi. Narxi atiga $57,000. Qiziqqanlar uchun telefon raqam qoldiramiz. Bir emas, ikkita telefon raqam qoldiramiz. 95 kodi bilan 651 0056, 95 kodi bilan 551 0056 qisqa telefon raqamlariga bog'lanib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Iltimos qilamiz, bekorga bezovta qilmagan holda realniy oluvchilar aloqaga chiqinglar. Narxi kelishtirib beriladi. Akalar, bitta ajoyib texnikani ko'rsaman e'tiboringizga. Bunaqa texnika bizga kamdan kam keladi. Diqqat bilan ishlanglar. Texnika sotiladi Belarus 80X. Holati a'lo. Alohida ham gaplashaveramiz. Traktor 80X yuqorida aytganimdek, hamma joyi soz holatda ishlab turgan texnika, aybi yo'q. Pritsep, tilichka ham ishga tayyor, plug ham soz holatda. Komplekt sotiladi. Komplekt pritsep, tilichka, xullas yana nimalar bor ekan buni. Pluglari ham bor ekan. Xullas qadrdonlar, mana plug holatlari hammasi komplekt. Narxi 75 million so'm ekan. Albatta savdosi ham bor. Manzil Samarqand, Ishtixon. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon raqamida aytaman deb akamiz. 75 millionga arziydigan texnika albatta qadrdonlar. 77 967 6505 va 94 014 45 4105 qisqa telefon raqamlariga bog'lansanglar bo'ladi qadrdonlar. Komplekt sotiladi. Narxiga arziydigan texnika. Maslahat beraman, bosib qolinglar. Lovol 224 traktor, mini traktor srochniy sotiladi. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, atiga 11300 motorchasi bilan srochniy sotilishi kerak. Rangi ko'k, ko'rib turganingizdek. Xo'p, chizil, haydov, prutsep, kultivatsiyalari bor, qo'shib ham beriladi. Savdosi ichga bo'lib ketishi ham mumkin. Prosto telefon raqam qoldiramiz, aloqaga chiqasizlar. Yoqilg'i solyarka $8000 kelishtirib beriladi. Manzil Andijon 93 243 47 75 93 630 86 68 93 243 47 74 qisqa telefon raqamlariga bog'lansanglar bo'ladi qadrdonlar. Meni texnika ajoyib holatda turibdi. Qadr baland qadrdonlarim, videomiz ham oxirlab boryapti. Nima ham deymiz, videomiz so'ngida iltimos qilamizki, bizga obuna bo'ling. Albatta Texnika bozorim kanalini kuzatishda davom eting. Sara texnikalar albatta sizlar uchun va izohlarni ochiq qoldiraman. Har bir fikrni alohida ahamiyatga olgan holda izohlarda yozib keting, qanaqa texnikalar chiqaraylik. Qadrdonlarim, hammaga omad. Kelgusida ko'rishguncha sog'man bo'laylik.